Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum aziz yurttaşlar, hurmatli tele tomoshabin dostlar. Otalar sözü aqlinin ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sizlarni sog' omon ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Tinch, omonmisizlar? Azizler, keling, bugün nafs to'g'risida gaplashsak. Halkımızda nafs haqida juda ko'p maqollar bor. Bu maqollar bejiz paydo bo'lmagan. İnsan ma'naviyatini, hayotini, gunohi, savobini nafs va aql muvozanatga keltirib turadi. Nafssiz yashab bo'lmaydi. Ammo nafs aqlni ham jilovlab olsa, unda insonning hayoti hayvondan farqi qolmaydi. Uni faqat nafs boshqaradi. Bu esa uning o'ziga ham, yaqinlarga ham ko'plab baloyi azmlar keltiradi. Shuning uchun ham xalqimiz ortiqcha nafsga berilishni xuddi vabo, o'lat kabi nafs balosi deb atashadi. Keling, yaxshisi e'tiboringizga nafsini tiymagan bir yurtdoshimiz boshidan kechirgan voqeani sahnalashtirgan holda e'tiboringizga havola qilsak. Shunda bu gaplarni bejiz gapirmayotganimizga guvoh bo'lasiz. Keling, shu voqeani birgalikda tomosha qilaylik. Marhamat. Alo. Bu mashinani ham balonni almashtirish kerak. Egasi erta kelaman deganmi? Ha, erta kelaman degan. Xaridor tayyor. Qo'ng'iroq qilsang, bir pasta puli bilan yetib keladi. Usta! Ha, usta. Mashinani egasi keldi. Ola bey. Sizni so'rashyapti. Hozir. Ma'o, tugatib qo'ying. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Rahmat. Hozir, kalitni olib kel. Hozir. Mashinaga o'tirasiz. Xo'p bo'ladi. Aytganingizni qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom. Rahmat. Mana kalit. Xo'p, bo'pti mana. Bo'pti. Sog' bo'linglar. Salomatlik bo'lsin. Sog' bo'ling. Qani, yur qizim. Dada, endi muzqaymoq olib berasiz-a? Ha, albatta olib beraman. Ozod? O! Ozod! Hozir. Bu yoqqa kel. Assalomu alaykum.
Yaxşı mısan? Uke, mana şu balonu yaxşılab yapıp, bu yap koy. İslam gayetin karış orada. Başka tekmeyin, şu işleriz yok mu yaptı menge? Azat, ukem, men yıkara. Yakıyor, ver ki. Senden bura işini soru yaptı mı hazır? Nahmadana. Kulağın kerbip kaldı mı? Portlab ketsin mi buladı? Ocher ozina. Oğlu balamısan ozı? Ertege birinçilerden bolup ozin satsan kerege? Ağzıyınıyımı bir. Beni bile sana. Ketemen. Pulumunu verin, hop. Hazır gitmek için. Azat. Hiç kalka gitmeysen. Pulumunu verin, ketemen. Bırak olsun. Pulini veremen. Aydın mı? Vada kılgenim deyip veremen. Sen bilen halı köp işleyimiz. Birbirimizin en de koruyatkanımız yok ki. Ağır bol. Kuli yengel yaşı ustasan. Hali menden köp narsa örgenesan. Birge köp işler kılamız. Yaşı usta bolasan. Hali menden abuz getesan. Bopta. Ozini kolge ol. Yürümen bilen. Yer. Alo. Ha, yaxşı. Yaxşı mısan, Cəmşid? Onam yaxşı mılar? Ha, yaxşı, rahmat. İşlərim hamı yaxşı. Ha, kəgənimgə 15 gün boldu. Məngə yana 15 gündən keyin aylığımı berərkən. Ketib yuborardım o. 15 günüm geçini yapman halas. Pul? Pul ham kere, doğru. Kanı bir gap bular. Ha, Cəmşid, onamge yaş karagin, hop mu? Hop, yaşı, bopta. Bopta, hop. Hop. Ustaga olib chiqsak bo'larmidi? Ezing joydami? Shu arzimagan narsa uchun ustaga pul beramanmi? Yana mabodo noto'g'ri ulab qo'ymang deyman-da. Mayli, men ketdim. Bolalarga qaray qoling. Ayınge bar. Bar. Satmasan ham esimda shundoq. Ha, bir oy bo'ldi. Shunga nima bo'pti endi? Senga 1000 marta tushuntirdim. Nima qiling? Yana ozgina sabr qil. Ey, o'g'il bolamisan o'zi? Hadib meni bezovta qilmasdan o'zing ham bir qarab qo'y.
İş ertelab unadı. Vaqtliroq turish kerak, Ozod. Xo'p. Tezroq ishga kirish. Choyni keyin ichasan. Lasetini egasi bugun keladi. Ulgurishimiz kerak. Tezlash. Qara, qancha mehnat qildik. Bu mehnatdan keyin gaz balon ham halol bo'lib ketadi. To'g'rimi? Bu gaz balon mustahkam. İçiden hava duramı. Hazır. Alo. Niyet halis adamımızda. Hazır yine sizi hesap durdum. Toychoq tayyor. Geleverseniz bo'ladi. Nima? Sotmoqchisiz? Hamma joyi tayyor bo'ldi. Qachon? Ertagami? Hop, hop. İstegen vaqtingizda kelavering. Shogirdim shu yerda 24 soat bo'ladi. Men bo'lmasam ham undan olib ketaverasiz. Hop. Tezroq unutib qo'yaylik, mashinani olib kel. Bo'ladi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Ma'ruf akaga rahmatimni yetkazib qo'y. Mehnatingizga rozi bo'linglar. Sizdan bergan pulingizga rozi bo'ling. Roziman, rahmat. Mashinangiz buzilmasin. Muzdek suving yo'qmi? Shu yerda edi. Dadasi. Ha. Nimadir demoqchimisan? Qarashlaring bejo. Dadasi. Dadasi. Tezroq gapir. Qonimni qaynatma. Bonlar bilan bizni to'qqaylanishga olib borasiz demoqchi edim. Esizdan o'tgan yili birga borgandik. Manzaralar rosa chiroyli edi o'sha paytda. Bir yayrab kelarmidik. Meni vaqtim yo'q. Mashina ko'payib ketgan. Ana, ovsiningga ayt. Ma'mur hammalarni olib borib keladi. O'zimiz mashinada birga oilaviy borib kelsak deganimdi. Meni bekorchi vaqtim yo'q. Ishim boshimdan oshib yotibdi. Qarzlarni yopishim kerak. Shuncha qarz bilan aylangani boraman. Matizni egasi keldi hozir. Meni bilasmi qanaqa vijdonim qiynalganini? O'zi shunda ham yaxshi pul topyapmiz-ku, nimaga kerak ortiqcha bunaqa ish qilib? Sen bolani tirin chiqib qoptimi? Men ish beruvchiman. Seni vazifang ishni qilib pulni olish. Shunda ham men halol ishlayapman, tushundingizmi? Xo'pmi? Halol ishlaganimdan keyin men halol pul topgim keladi. Nima? Sen hali g'o'rsan. Seni gapingga kirib, asab buzishni xohlamayman. Tirrancha. Pulni harom haloli yo'q.
Pulni halol topyapmiz. Eskisini o'rniga yangisini qo'yamiz. Firibgarlik nima? O'g'irlik nima, ha? Portlab ketsa nima bo'ladi? Xo'p, shu gaz balloningiz yaxshi bo'lganda hamma shundan qo'yardi-ku, to'g'rimi? Bo'ldi qil, ko'p gapiryapsan. Men kafolat beraman, portlamaydi. Qani endi imkoni bo'lganda. Nima? İmkoning bo'lganda nima qilarding? Melisaga sotasanmi? Bu işin xiyonat, bilasanmi? O'z xo'jayiniga xiyonat bo'ladi. Xo'p, jazor bo'lsa, o'zingiz mashinangizga qo'yib oling shuni. Men benzinda yuraman. Agar gazda bo'lganimda, allaqachon qo'yardim. Bilib qo'ygin. Bu ishimiz jinoyat bo'lsa, sen ham shu jinoyatga sheriksan. Bilib qo'y. Ha, endi shantajlikka o'ting, shantajni yoqing. Bu bola. Hamma peshonasida borini ko'radi. Sen tilingni qimirlatguncha, qo'lingni qimirlat. Xo'pmi? Hozir mashina keladi. O'zing qarab tur. Alo. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisan, Ma'mur? O'zingiz yaxshimisiz aka? Kelin, bolalaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Hamma yaxshi. Kechga bir uyga o't, gap bor. Bir o'tirib gaplashib olaylik. Bugun erta uyingizga o'tmoqchi edim o'zi. Bugun ertani qo'y. Bugun oq kel, kutaman, xo'pmi? Albatta kel. Kelganingda gaplashamiz. Qancha gaplar yig'ilib qolgan. Xo'p aka. Bo'pti. Ko'rishguncha. Ertaga ustaxonaga o'tib, anavi tirranchani bir qo'rqitib qo'y. Aka, keling shu fidani qilmaylik. Ha, shundoq gaplashib qo'ysam-chi? Shunday gaplashib bo'lmaydi. Qo'rqishi kerak. Menga kekirdagini cho'zyapti. Unga ham ish beraman, ham haq to'layman. Unda nima muammo, aka? Aytarli muammoni o'zi yo'q. Lekin qo'rqitish kerak. Tushunmadim. Bu nima deganingiz o'zi? Senga o'zi necha zamonda bir ishim tushdi. Akangman, gapni qaytarmasdan ishni qil. Xo'p. Ertaga yo'q gaplashaman. Sizga cho'zgan kekirdagini o'zim uzib olaman. Yo'q. Tushunmayapman. Shunchalik yoqmayotgan bo'lsa, nega shartta haydab yubormaysiz? Bir deganda haydab yubordim. Lekin yaxshi usta. Unaqasini topolmayman. Qo'li yengil, tartibli. Ertaga o'zim yuvosh qilib qo'yaman. Xavotir olmang. Sal ehtiyotroq bo'lib qo'rqit. Yana qishloqqa qochib ketmasin. Tushundim, aka. O'zingda nima gap? Gapim bordi, yotuvding. Ha. Yangi mashina olmoqchi edim. Shunga bir ko'r berasizmi, devdim. Bir nechta variant bor. Ma'qulni aytsiz, olardim. Yaxshi mashinani mendan ko'ra o'zing yaxshi bilasan. Ma'qulini olaver. Meni hozir ishim ko'p, mashina ko'payib ketgan. Bir daqiqa ham vaqtim yo'q. Ko'r bersiz yaxshi edi-yu, hammayla. Agar shunchalik band bo'lsangiz, bezovta qilmaysiz. Nima mashina olmoqchisan? Hali o'zim ham bilmayman. Ko'ramiz. Yoki Cobalt, yoki Lacetti.
Narxiga ham qaraymanda. Yaxshi. Sen ma'qulni ko'raver. Bir gap bo'lar. Xo'p. Qorin qanaqa? Bo'ladi. Hozir. Ovqat tayyor bo'lib qoldi. Birga ovqatlanamiz. Xo'p aka. Qani yurchi? Ke. Kim var? Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Ma'ruf qayerda? Xo'jayin, hozir kelib qolishlari kerak. Mana shu atrofda edilar. Sen kimsan? Ismim Ozod. Xo'jayin deysanmi? Bu yerni xo'jayini menmi? Nima? Aytmaganmi? Yo'q. Ishlaring sust. Mashinalar yo'q. Bunaqada qachon mijoz yig'amiz, ha? Nima ishlamayapsizlarmi? Nega ishlayapmiz? Qoplamayapti ishlaring. Ahvol qara. Bitta mashinani bir kun ko'vlaysan. Yo tuzuqroq ishlash kerak. Yoki yashirib qo'yish kerak. Yo bo'lmasa ber o'rningni boshqaga. Boshqa odam qo'yay. Tashbaqadek suduralasanlar, harakatingni qillaring. Yana kelaman. Tushunarlimi? Xo'p. Assalomu alaykum aka. Hammasini siz aytgandek qildim. Ozgina tanobini tortib qo'ydim. Bir pas kuzatingchi, agarda o'zgarish bo'lmasa, boshqacha gaplashib qo'yaman. Qayerdan taniydi? Meni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsa. Xavotir olmang. Tanobini tortib qo'yaman hali. Bizni sovunimizga hali kir yumabdi u. Tuzalyaptilar. Qanaqasiga? Doktorlar nima dedi? Albatta xursandman. Menda ham xudo xohlasa 7 kun qoldi. 7 kun chidasam to'liq 1 oy bo'ladi. 1 oydan keyin pulni olaman, undan keyin tezda uyga uchaman. Yo, uxlayotgan bo'lsalar bezovta qilib o'tirma. Ertaga gaplashaman. Xo'p, mayli, yaxshi dam ol. Bo'pti. Xorma. Assalomu alaykum. Yangi mijozlar ko'payib qopti-yu, ha? Ha. Mashina qachon tayyor bo'lishi kerak? Egasi nima dedi? O'ziga telefon qilishar ekan. Men faqat olib qolishimni aytdim. Menimcha ba'zilari eski tanishlaringiz bo'lsa kerak. Bo'lsa bordir. Qay birini hisob qolaman. Ishimiz ma'quldir, yana kelishadi. Ma'ruf aka, bir narsa so'rasam xafa bo'lmaysizmi? So'ra, nima so'ramoqchisan? Mana ustaxonangizdan mashinani keti uzilmaydi. Sizni hech mana kuzataman-da topganingiz barakasi bo'lmaydi. Sizni taniganimga 3 yil bo'pti. Shu paytgacha topganingizni qarzga berdim deysiz.
Shuncha pulni ishlab topib bilmadim nima qilasiz? Uka, nimasini aytasan? Mana sen ham sezibsan. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay ishlayman. Men bir yilda topgan pulimga qasr qursa bo'ladi. Samolyot sotib olsa bo'ladi. Lekin pulimni barakasi yo'q. Nega shunaqa bo'lish haqida hech o'ylamadingizmi? Hayotimni men boshqara olmayman-ku. O'ylaganimdan nima foydasi bor? Hamma gap gaz balondaligini bilsangiz edi. G'ashimni keltirma. Odamlar bir-birini, butun boshli uyini, mashinasini yeb ketadi. Bu ishlar oldida bu gaz balon nima bo'pti? Ertalabdan asabimga o'ynamagan. Borishingni qil. Yangi kelgan mashinaning ikkitasida gaz balon bor ekan. Klient ham tayyor. Telefon qilsam darrov ketishadi. O'shalarni hozir tayyorlasak-chi? Egalari bilan avval gaplashib ko'ring. Yana jinoyat ustida qo'lga tushib qolmang. Bu gaping ham to'g'ri. Endi qachon telefon qilishar ekan? İşte tez-tez bitişini koruş gerek. Maşinasını taşlap gitken, hava oturamaydı mı? O beçorolar kimge taşlap git etkenini kayırdan bilsin. Ha eştaman. Ha men ustaman. Kaysı barı siz niki? Ha ha yaşı. Geliştik. Bo'ldi, bo'ldi. Aytgan vaqtingizga tayyor bo'ladi. Havo turamang. Zavoddan yangi chiqqanday qilib beraman. Xo'p, xo'p. Ma'ruf aka, siz avval shug'ullanmasdingiz gaz balon eksporti bilan. Yana boshlama. To'g'risi avval ishlaganimizda umuman e'tibor bermagan ekanman shunga. Bir taksichi mashinasini ko'rsatishga olib kelgandi. Ta'mirlash uchun kelgan mashinalarni gaz balonini ko'rib, bitta gaz balon topib bersang-chi deb turib oldi. Egasiga nima deyman desam, "Ha, endi bitta mashina, bitta gaz balon hech narsa qilmaydi" deb shpaklovka qilish yo'lini o'rgatdi. Bittasini qilib ko'rdim. Hech narsa qilmas dedim. Keyin ikkinchisini qilib ko'rdim. Ana endi kelgan mashinalarni birontasini ham o'zini baloni bilan jo'natmayman. Agar shunday qilsam, ko'nglim xijil bo'lib qoladi. Haydovchi bechoralar. Trinity. Sen Ozodni qanaqa qissating bor bilmayman-u. Agar shu gaplarni o'z ukam aytsa bormi? Jahlim chiqadi. Sen ichimdagi gaplarni bildirmay sug'urib olasan. G'ashman kelmaydi. Mendan uyalmasangiz kerak-da. Odam uyalmaydigan odam oldida hamma gapni gapiraveradi, to'g'rimi? Seni bir baloying bor. Seni yoshingda men ham adolatparvar edim. Yillar o'tgan sayin mana bugun yoshlikdagi xarakterimdan 125%ga o'zgargan odamman. Unda men boshqasini bilmadim deyman-u, meni ketadigan kunimga 5 kun qoldi xolos, bilasizmi? Hisoblab yuribsanmi? 5 kundan keyin 30 kun bo'ladi. Oyligimni berasiz. Ketaman. Ketib nima qilasan? İşlay vermaysanmi? Ha, endi işte 1-2 tortishuv bo'ladi-da. To'g'risi zo'rg'i chidayapman. Ketaman. Yo'l kiram bo'lganda allaqachon ketgan bo'lardim, to'g'risi. Biror gap bo'ldimi? To'g'risini aytsam, onamni ham toblari yo'q edi-da. Pulsiz bora olmayman. Oyligini keyingi oydan 2 barobar qilib to'layman. Boshqa joydan bunaqa ish joyini topa olmaysan. Yotog'ing bo'lsa, joying tekin bo'lsa, pulini to'lab turgan bo'lsam. Bir amallab shu oyni to'ldirib olay, raketa bo'laman bu yoqqa. Raketa bo'lib uchaman-u. Qanaqa o'g'il bolasan o'zi? Buni hech qanday xavfli yeri yo'q. Agar pand berganda, odamlar allaqachon shikoyat qilib kelgan bo'lardi. Ko'zi kundamas, kunida sinadi.
Safsatayını boşama. Bu oldu işini kıl. La bey. Ha ha. Maşinangiz tayyor. 1914'te qoida buzarliklar aniqlandi. Shularning 889-tasi. Maqluba. Ola bey. Qaravor. Bu qoida buzarliklarning 14-tasi qonuniy chora ko'rish uchun sud idoralariga jo'natilgan va tegishli choralar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshimisiz-kini? Kelin olib kelmabsizda? Ha, mayli, boshqa kuni. Kech bo'lganda sizlarni bezovta qilib qo'ydim. Uzr kini. Akam uydami? Ichkarida edilar, kiring. Bemalol o'tavering. Assalomu alaykum aka. Vaalaykum. Men yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kel o'tir. Ishlaringiz yaxshimi aka? Yaxshi. Nima gaplar? Tinchlik. Haligi mashinani borib ko'rdim. Menimcha yaxshiga o'xshayapti. Keyin narx ham ancha arzon. Egasi ham yaxshi odam ekan-da aka. U telefon raqamigacha berdi. Agarda birorta muammo chiqsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin deyapti. Mashinasidan ko'ngli to'q bo'lsa kerak-da. Tiq etgan joyi yo'qligiga ishongan. Shunaqa shekilli. Keyin bir ikki kundan beri keliningiz toqqa borib bir aylanib kelsakmi deb hech holi jonimga qo'ymayapti. Shu yangi mashina bahona bir borib kelamizmi aka? Yaxshi o'ylabsan. Shu biznikilarni ham olib ketsang bo'lardi. O'zi shu taklif bilan kelgandim. Rostdanmi? Ha, endi bilaman. Sizning ishingiz ko'p. Sizga tegib bo'lmaydi hozir. Shunga Kenen bilan bolalarga aytsiz, tayyor bo'lib tursa shu indinga kelib olib ketsam. To'g'ri. Yaxshi o'ylabsan. Baraka top. Tog' havosida bolalar bir yayrab kelishsin, ha? Kelishdik. Omin qiling, qaytaman. Mayli, omadingni bersin. Alloh xolar. Bo'pti aka, telefonlashamiz. Xo'p. Bu yoq. Hozir. Bu yoq. Obba, shu paytda jiringlamasa-da. Qanaqangi odamlar madaniyatsiz, besabr, ha? Bir marta ko'tarmadimmi bo'ldi-da. Bandman. To'xtab tur. Bir. Uf. Eshitaman. Qobilov Ma'rufmisiz? Ha? Menman. Men navbatchi doktor Shokarin Farhod bo'laman. Tinchlikmi? Zudlik bilan shahar tez tibbiy yordam markaziga yetib keling. Nega? Nima bo'ldi? Qarindoshlaringiz bo'lgan mashina avtohalokatga uchragan. Ularning ahvoli og'ir. Nima? Qolganini kelganingizda gaplashamiz. Hozir yetib boraman. Ha? Gaz baloni portlaganga o'xshaydi. Bu yog'i ichki ishlar xodimlarining ishi. O'zlari aniqlashadi. Mashinadagilarning barchasining ahvoli og'ir. Biz qo'limizdan kelgan barcha yordamni qildik. Hech birini ahvoli haqida sizni quvontiradigan xabar ayta olmayman. Umidimiz Xudodan. Uka, sabrli bo'ling. Tuzalib ko'rmagandek bo'lib ketsin. Bu yer shifoxona. Bu yerga bir kunda qancha bemorlar kelishadi. Ba'zi bemorlarning oldida ularning ahvoli yaxshi. Bundan boshqa taskin ayta olmayman. Xabar olib turarsiz.
Qalay aka ovoz? Ishlashi zo'rmi? Ye, zo'r. Bir pasta tuzatdingiz. Nima bo'lgan ekan o'zi? Ha? O'zi uncha qiyin ish emas ekan. Remeni sal yiyilibdi. E, gap yo'q. Qo'li gul deb sizga aytish kerak ekan. Qancha bo'ldi o'zi? Ha. Hamshahar ekanmiz. Shunga ham pul berib o'tirasizmi? Hozir boshqa joyga borganimda terimni ham shilib olishardi. Ha, biroq bemalol aytavering. Qancha beray? Ha, yo'q. Biror kun qishloqqa borganimda borib qo'yarsiz-a? Ha, bo'ldi, kelishdik. Gap yo'q. Nomerimni yozib oling. Ha, aha. 99lik 507 1274. 74. Bemalol telefon qilavering. Xo'pmi? Salomat bo'ling. Rahmat. Ma'ruf, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ma'rufxon? Ma'ruf aka yarim soatlarda keladilar. 10 kunlar avval mashinamni shu yerda ta'mirlatgan edim. Sotayotganim uchun ta'mirlatgan edim. Olgan odam bugun og'ir ahvolda shifoxonadan telefon qildi. Aha. Oilaviy sayohatga chiqqan ekan. Mashinaning gaz baloni portlab ketibdi. Ular hozir jonlantirish bo'limida yotibdi. Nega portlab ketganini rostda bilmayman. Tushunyapsizmi ukam? Axir soz mashina edi-da. Bu yoqqa nega kelganimni o'zim ham bilmayman. Sizlarni ayblamoqchi emasman. Aka, yaxshisi Ma'ruf aka bor paytida keling, xo'pmi? Men yordamchiman-da, hozir hech narsa qilib bera olmayman sizga, xo'p? Kelaman. Albatta kelaman. İki kundan beri yo'lingizga qarayman, yo'qsiz? 30 kun bo'ldimi? Yo'q, gap unda emas. Ustaxonani birovga tashlab keta olmadim. O'sha kuni bizda Lacetti'sini ta'mirlatgan aka keluvdi. Eshting u mashinaga nima bo'lganini? Xo'sh. Gaz baloni portlab ketibdi. Bilaman. O'sha Lacetti'ni olgan odam men ekan. Portlaganlar. Nafsimni vaqtida jilo olamadim. Jabrini oilam ko'rdi. Nogiron bo'lib qolishlari mumkin ekan. Mayli, men qishlog'imga qaytdim. Tuzalib ketishsin. Tamam. Sizni ichki ishlar bo'limidan bezovta qilyapmiz. Ertaga ertalabdan kelishingizni so'raymiz. Mana azizlar, voqeani tomosha qildilaringiz. Mening nafsim balodur, do'zoxga yo'l solodur degan she'riy satr ayni shu voqeaga juda mos. To'g'ri emasmi? Nafsini tiymaslik ma'rifni shu ko'yga soldi. U nafsni tiyish, nafs keltiradigan fojialar haqida ming marotaba eshitgan, ko'rgan bo'lsa ham, xalqimizning azaliy hikmatlariga
amal kılmadı. Onu mensimadı. Akıbatta bana indi Maruf bütün hayatını dozaq azabıda ötkazadı. Ve halen ki o bar yoğu nefsini tiyse bu faciye sadır bulmazdı. Başka düşmeğünce kuz kurmaydı degeni şu bulsa gerek. Azizler, menden kupinçe navelladagi voqealarga xulosangizni aytmaysiz deyishadi. Biz voqeani ko'rsatish orqali aslida bor xulosamizni aytib bo'lamiz. Sizning ko'nglingizda shu voqea oqibatida xulosa saboq qolgan bo'lsa, mana shu mening xulosam. Maqsadimiz aslı gap bilan emas. Voqeani ko'rsatish orqali xulosa berishdir. Bugun men xulosa o'rnida hammamizni yaratgan egamdan nafs balosidan uning fojiasidan asrasin deb duo qilaman. Mana azizlar, shu bilan bugungi dasturimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarimizda qanday mavzular sizlarni qiziqtiradi? Yana qanday saboq bo'ladigan voqealarni sizlarga ko'rsataylik. Mana shular haqida bizga maktublar yozing. Yana oynay jahon orqali ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.